Do'stlar, mana hozir biz Andijon mashina bozoridamiz. Qo'ldan kelganicha Damas narxlarini chiqaramiz hozir. Video lavha yoqsa like bosing, kanalimizdan uzoqlashmang. Moskva Toshkent hamda Sankt-Peterburg Toshkent orqali yo'lovchi tashish xizmatlarini taklif qilamiz. Batafsil ma'lumot uchun ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Mana birinchi avtomobilimiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi mana shu yerda bor. Boshqa yerga kraska tegmagan. Balonlar yangi holatda. Motorlar yaxshimi? Zo'r. Xatovasi yaxshimi? Motor xato. Ovoz yo'qmi? Yo'q, g'ushim ovoz. Zadnimos korobkasi ovoz yo'qmi? Hozir ovoz bo'lsa ayting. Yo'q, umuman ovoz. Umuman ovoz yo'q, ha? Yo'q. Qancha deyapsiz narxini? Yurgan yo'li 2000. Yo'q, 20191 km. Narxini qancha deyapsiz? 8800. 8800 dollar. Qancha tushib berasiz? 200 dollarmi? Aka, gazmi, benzinmi? Gazi bor. Aka, yo'lda kirsangiz, yo'lda kelishib qolsak yaxshi bo'ladi. Oxirgi narxi 86. 8600 dollar. Aka, 8000 baho qildim. Yo'q. Xaridori bor. 8200 bering. Yo'q. Bering. Yo'q. Baraka ustiga. Baribir bu mashinani sotib, bitta Lacetti'ni Cobalt olsangiz kerak. Do'xo. Baraka ustiga savdo qilsangiz, yo'q. Xudo xolasa uni ham arzon olasiz. Oxirgi narxi 86. 8.5 ga bo'lmaydi. Yo'q. Telefon raqamingiz 214-1280. 90-lingmi? Ha, 90. 214-1280. 1280, rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi Damas avtomobilimiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza. Aka, qochib turasiz. Televizorga chiqib qolmang. Balonlar yangi holatda. Motorlar yaxshimi? Toza. Motor ovoz yo'qmi? Yo'q, moska kerak. Haydovchilar yaxshimi? Motor avtoli yemaydi-da. Muammosi yo'qmi? Muammosi yo'q. Zadniy mos korobkasida. Ovoz yo'qmi? Yo'q. Ovoz bo'lsa ayting. Yo'q. Qancha deyapsiz narxini? Narxini 8000. 8000 dollar. Muncha baland. Yo'lda qilasizmi? Yurgan yo'li 48969 km. Temir gaz balon. Qancha atrofda kelishamiz? Qancha atrofda kelishamiz? Kelishaveramiz. Aka, 6000 dollar atrofda kelishib qolamizmi? Yo'q. Qancha atrofda kelishamiz? 7.5 tepasiga yaqinlashamiz. 7.5 dollar tepasidami? 7.5 ming ham bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Telefon raqamingiz 97-li 992 0671 75. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi Damas avtomobilimiz 2016-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza. Balonlari o'rta holatda. Aka, motorlari yaxshimi? Motor avtoli yemaydimi? Yo'q. Haydovchilari yaxshimi? Muammosi yo'q, ha? Zadniy mos korobkasi ovozi. Umuman ovoz yo'qmi? Yurgan yo'li 46173 km. Linaga chiqqanmi mashina? Linaga chiqmagan, dehqonchi. Chiqmaganmi? Qancha degan qog'ozlarimga javob. Qancha deyapsiz narxini? 8000 ham. 8000 dollar kami bor. Kami bor. 7000 atrofida kelishib qolamiz. Qancha narx qilishdi, bermadingiz? 7600 mashina. 7600 dollar mashina qurish. Narx qilishdi, bermadingiz, ha? Ololib qo'y. Temir gaz balon. Aka, 7700 100 dollar qo'shdim. 100 dollar ustiga berdingizmi? Narx yozib qo'yaymi? Xaridorlar bor. Bu tarafda xotirjam bo'ling, xaridori bor. Naqd pul bo'yicha gaplashamiz. Kelishdingmi? Qo'lni bering. Qo'lni bering, kelishdik-a. Kelishdik. Telefon raqamingiz 94-li. 905 59 11. Rahmat, salomat bo'ling. 77 bo'lsa beraveradi. Navbatdagi Damas avtomobili 2018-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza.
Balonlar yangi holatda. Aka qaysi oyda chiqqan bu mashina? Bilmaysiz. Motorlar yaxshimi? Haydovos yaxshimi? Motor avtolemaydimi? Yaxshi holatdami? Yangi yo. Zadniy mos korobkasidagi ovozi yo'qmi? Muammosi yo'q-a? Qancha yurdi mashina? 2656 km yurgan yo'li. Qancha deyapsiz narxini? 9000. Yo'lda qilasizmi? Yo'lda qilamiz. O'zi mashina Andijondan chiqsa, yo'lda qiling. Qancha atrofda kelishamiz? 7000 atrofida kelishib qolamiz. Yo'q. Qancha atrof? $1,200 tushib beramiz. Temir gaz balon. Aka, qancha atrofda kelishamiz? Aka, xo'p bo'pti. 8000 atrofida kelishib qolamizmi? 8000 atrofida. Qancha narx qilishdi bermadingiz? 87 ga bermadim. $8,700 ga bermadingiz, demak, $8,750 ga berasiz. $50 ustiga. Berdingizmi? Qo'lni bering. Qo'lni bering. Xaridori naq. $8,750. Bo'ldimi? Yozib qo'yaymi? 8800 yozdim. Telefon raqamingiz? Telefon raqamingiz? 527 90 90li 527 77 72 mi? Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi Damas avtomobilimiz 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Ba'zi bir yerlarda petnolar bor. Balonlari yangi holatda. Zadniy mos korobkasida muammosi yo'qmi? Zadniy mosda necha foiz? 80 100 ga chiqqanda hozir. 80 100 ga chiqqanda 80 100 ga chiqadimi o'zi? Chiqadi, 100 dan o'tadi mashina. Demak, 80 100 ga chiqqanda ozroq ovoz bor-a? Korobkasi yaxshimi? Ovoz yo'qmi? Korobkasi yangimi? Qancha narxi buni? 6000 kami bor. Yurgan yo'li necha ko'ryapman? 641812 km. Qancha narxi? $6000 kam bor. $5000 atrofida kelishib qolamiz. Temir gaz balon. Aka, $5000 narx qildim. Qo'lni bering. Berasizmi? $5000. Yozib qo'yaymi? Qanchaga berasiz? 5 tepasi. 5 tepas 5100 ekanda, 5 tepas. Shundoq tepas. $5100. Qanchaga bermadingiz? $5500 bermadingiz, $5600 narx qilib yozib qo'yaman. Telefon raqamingiz? 94. 568. 5686. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi Damas avtomobilimiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza, faqat shu orqa krilloda ozgina kichkinagina kraskasi bor. Balonlari yangi holatda. Aka, motorlari yaxshimi? Motor haydovchisi yaxshimi? Motor avtolemaydimi? Ochilmagan 76000. Demak, javob berasiz, ha? Aka, zadniy mos korobkasida. Ovoz yo'qmi? Yo'q. Javob berasiz bu tarafdan. Yo, ozroq ovoz bormi? Bolalar ochib qo'ysa qanaqa ekan, agar yaxshi bo'lsa orqada bittasi bo'laveradi. Aka, salonni olamiz. Bolaliga. Yurgan yo'li 76480 km. Narxini qancha deyapsiz? $7200. Temir gaz balon. Bu qayerni mashinasi? Xorazm. Xorazm, ha? Afrobitlarda muammosi yo'qmi? Sizlarda qolmayapti. Aka, bu qancha atrofda kelishib qolamiz? 7200 dedingizmi? 7000. 7000 oxirgi narxi. 6500 narx qildim, qo'lni bering. Yili 2012 ekan. 7000 bo'lsa bo'ladi. 7000 dan umuman kam yo'q. Telefon raqamingiz? 91. 91likmi? 276. 276 3166. 3166, rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi Damas avtomobilimiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi shu old eshik pastki qismida bor, boshqa yerga kraska tegmagan. Balonlari o'rta holatda.
Aka motorlari yaxshimi? Yaxshi. Motor avtolaymaydimi? Yo'q. Hadavolarichi? Yaxshi. Muammosi yo'qmi? Yo'q. Zadniy mos korobkasida ovozi yo'qmi? Yo'q. Qancha deyapsiz narxini? 6,5 ming dollar. Kami bor. 5,5 mingga berasiz. Yurgan yo'li 263 565 km. Raqam tushadi aka. Temir gaz balon. Aka, qancha atrofda kelishamiz? 5,5 ming narx qildim, qo'lni bering. 5,5 ming. Bo'ladimi? Qanchaga bermadingiz? Yo'q. Qanchaga bermadingiz? 6000 tushib beramiz. Qancha tushib berasiz? 600 tushib. Qancha? 100 dollar kam u. Tushing. 5600. Yo'q. 5700. Yo'q. 5700 ga emasmi? 5800 dollar, 200 dollar so'rayman, ozgina tushib berasiz. 100 dollar so'radim sizdan. 5900 dollar. Telefon raqamingiz? 547 90 90 lik 547 51 61. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi Damas avtomobilimiz 2006 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Balonlar o'rta holatda. Aka motorlar yaxshimi? Motor avtolaymaydimi? Ovoz yo'qmi? Motor hadavolar yaxshi. Zadniy mos korobkalar yaxshimi? Mos korobkada ovoz yo'q. Qancha deyapsiz narxi? 6200 deyapsiz. 6200 dollarmi? So'mdachi? Yurgan yo'li 713 ming 200 km. Temir gaz balon, ha? Temir gaz balon, 65 ta. Aka, 5000 atrofda kelishamiz, narxi baland acha. 5000 ham baland aslida. 5000 teparoq. 5000 atrofida Damas 2 avtomobilni beryapti. Qanchaga bermadingiz? 5000 ga bermadim. 5000 dollarga bermading, 5100 dollar bering. Bering, 5100 dollar. 100 dollar ustiga. Qancha? Mo'ljalingiz? 5,5 ming dollar, undan kamaytirmaysiz. Telefon raqamingiz? 706 706 706 47 50. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi mashinamiz 2006 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Balonlari o'rta holatda. Aka, motorlari yaxshimi? Motor avtolaymaydimi? Yemaydi. Hadavolari yaxshimi? Hozirroq ovozi bor. Yo'qmi? Zadniy mos korobkasida ovoz bormi? Yo'qmi? Qancha deyapsiz narxini? 6000 dollar kami bor, ha? Anchagina qimmatmi mashinalar? Yurgan yo'li 463 356 km. Temir gaz balon. Aka, 4,5 ming atrofida kelishib qolamizmi? Qancha atrofida kelishamiz? Qo'lni bering. Qo'lni bering. Ha, o'ting. Qanchaga berasiz? 6000 dan tushib beraman. 6000 dollardan tushib berasiz. Qanchaga bermadingiz? Lavs, erkakchasiga aytingchi. 51 ga bermadim. 5100 dollarga bermadingiz, 5200 dollar bering. Yo'q. Berdingiz 5200. 5200. 5300. Xo'p. 5300. Bo'lmaydi. Qanchaga berasiz oxirgi narx? 5,5 ming. 5400 ga ham bo'lmaydi. Telefon raqamingiz? 90. 90 380. 380. 71 01. 01. 01. Rahmat. Salomat bo'ling. Navbatdagi Damas bir avtomobilimiz 2000 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Aka, motorlari yaxshimi? Zo'r. Motor avtolaymaydimi? Moslarda ovozi yo'q. Motorlar hadavosi yaxshimi? Zo'r. Muammosi yo'q, ha? Yo'q. Balonlari o'rta holatda. Zadniy mos korobkasi yaxshimi? Zo'r. Ovoz yo'q, ha? Qancha deyapsiz narxini? 4700. 4700 dollar kami bor. Salom, o'g'limiz.
Yurgan yo'li 41725 km. Temir gaz baloni. Qancha atrofda kelishamiz? 3700 atrofida kelishamizmi? 4000 teparoq ekan. 4000 dollardan teparoq, ha? 4000 ga bo'lmaydi. 4100 dollar ekanda. Qancha teparoq? 4300 dollar. Telefon raqamingiz? 91. 91li. 611. 611. 2183. 2183 mi? Rahmat. Salomat bo'ling.